22 nafar axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlangan nazorat ostidagi shaxslarning xulq-atvori ustidan ta'sirchan nazoratni amalga oshirish, qayta jinoyat sodir etish xavfini barvaqt aniqlash kabi profilaktik tadbirlarni tizimli amalga oshirish maqsadida navbatdagi tadbir tashkil etildi. Qo'rg'ontepa tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi, tuman sudi va tuman prokuraturasi hamkorligida o'tkazilgan sudda javobgarlarni muddatidan ilgari shartli ravishda o'talmay qolgan jazo muddatlaridan ozod etish masalasiga e'tibor qaratildi. Olib borilgan sud jarayonida probatsiya nazorati ostidagi shaxslarning muammolari va ularni qiziqtirgan masalalar yuzasidan murojaatlari ham atroflicha o'rganildi. Nazoratdagilarga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni o'tash tartib-qoidalari, sud tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga amal qilishlari, qayta jinoyat sodir etmaslik, munosib xulq-atvorda, qonunlarimizga itoatkorona munosabatda bo'lish bilan bog'liq tushuntirishlar berib o'tildi. 26 nafar mahkumlarga nisbatan tayinlangan jazolarni muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilish haqida ta'minnomalari sayyor sud majlisida ko'rib chiqilib, ular qanoatlantirildi. Insonparvarlik prinsiplariga asosan mahkumlar tuzalish yo'liga kirganligi, mehnatga halol munosabatda bo'lib, qonunni hurmat qilish ruhida tarbiyalanib, qayta jinoyat sodir qilmasligiga ishonch hosil qilinganligi sababli ichki ishlar organlari tomonidan berilgan ta'minnomalar qanoatlantirildi hamda ular kelgusida yana shunday jinoyat yo'lga kirganda ularga nisbatan og'irroq jazo tayinlanishi haqida ogohlantirilib, ularga yana bir marta davlat tomonidan imkoniyat yaratib berildi. Shuningdek, nazoratdagilar ayniqsa yoshlarni qiynab kelayotgan muammoli holatlar, ularning yashash tarzi, turmush sharoiti va oilaviy muammolari ham o'rganilib, bu borada ularga har tomonlama ko'maklashish zarurligi yuzasidan mutasaddi idoralar vakillari bilan o'zaro hamkorlikka kelishib olindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'rg'ontepa tuman sudiga kiritilgan taqdimnomalar to'liq qanoatlantirildi. Bu kabi tadbirlar nazorat ostidagi shaxslarni to'g'ri yo'l sari yetaklab, ularning qalbida vatanga muhabbat, oilaga sadoqat tuyg'ularini uyg'otishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.